biza mana shu Yunusobod Islomobod mahallasidagi uchastkamizni sotmoqchi edik. Uchastkamizni sotig'i 6 sotuv, o'zi fasadi 20 ga 30. Xonasi 10 ta xonasi bor. Sizlarga ko'rsataman. Kirib o'tadigan bo'lsak, uyimizda 10 ta xona bor. Bu katta zal, yoki детский bir spalni. Odam borligi hozir ko'rsataman. Ayollarimiz bor, zalimiz. Sanuzel ikkitasi birda bo'lgan. Boshxona. Tepaga chiqargan zina bor. Zinada chiqqanidan keyin bu yerda yana bitta zina. Ikkinchi etaj chiqish bu. Koridor. Aytgandan yana bitta xona. Tepada yana 4 ta xonamiz bor. Bitta spalnik qo'shilsa bo'ladi. İkinci xonamiz. Bunga o'xshamas 4 ta xona. Oxirida sklad qilib qo'yganmiz. Katta zalimiz bor. Narx bo'yicha kelishadigan bo'lsa, narxi 77 mingdan sotqiga to'g'ri kelyapti. Narxni hali gaplashamiz bo'ladi. Real noldan klientlar chiqsa, narxini tushib berishga harakat qilamiz. Uy o'zimizniki, boshqa odam nomidan emas. Bemalol chiqsanglar bo'ladi aloqaga. Mana uyimizni tashqarisi ko'rinishi mana bunaqa to'rtburchak. Mana mevali daraxtlarimiz ham bor. Ko'rdinglarmi, azon ovozlari ham eshitilib turadi. Shunaqa fayzli, yaxshi joyda joylashgan. Mana shu yerda 10 ta xonasi bor, 2 etajli. Bu ayvoni. Keyin mana hozir bu darvoza xonasi. Darvoza xonasidan chiqsangiz, mana tashqarisi. Tashqarisi ham mana kattagina. Ancha uzun, keng. Mana tashqarisi uyimizni. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Endi bu yoq tomon betonkadan kelaverish. Katta yo'l. Bu yoq tomonimizni anaqadan kelaverish. Zenit zavod tomonidan. Zenit zavod tomonidan kelaverish. Shunaqa. Bu yoqda dalshi Zenit zavod tomonida anaqa bog'chalar, korzinkalar, magazinlar, hamma narsalar bor. Hamma qulayliklari bor. Mahallamizda maktab ham bor. O'sha yaxshi joyda joylashgan. Shunday yo'l yuzi yaxshi. Shu yerdan bemalol hamma yoqqa chiqib ketaverasizlar. Bemalol olishinglar mumkin kerak bo'lsa. Assalomu alaykum. Uyimiz sotilyotdi. Orientir Zenit zavodi Islomobod mahalla. Ko'chadan betonkaga chiqib ketadigan mahalla. Uyimizning fasadi 20 ga 30. Katta огорода bor. Uy 6 sotiq. Podvali 2 etaj. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Podvalimiz uyga tegib turibdi. Uni bemalol o'zingiz uchun to'g'rilab, tekstillar yoki yashashga o'xshaydi. O'rnatsa bo'ladi. Uyga gaz o'tgan, magistralni hammasi bor. Suv, gaz, sveti, internetlari bor. Darvozaxona. Darvozaxonaga kirishdi. To'rda yana uy qursanglar bo'ladi. Podvalga kirish shu yerda. Bemalol 4 ta 5 ta mashina sig'ib kirib keta oladi. Ko'rib turganingizdek, nari tarafga ham uy qursanglar bo'ladi. Xohishga gaz o'tgan.
kotelniy yoqda uy isitish bo'yicha. Uyda yana bemalol ikkita uchta joyga yana suv tashilib ketilgan bemalol ishlatishingiz uchun. Uy ichida ham katta огород bor. Har xil mevali daraxtlar ham bemalol o'zingizlarning xohishingizga qarab bu yoqni ham to'g'irlasangiz bo'ladi rekonstruksiyaga. Uy ko'rinishini bu yoqdan ko'rsatib o'taman. Bu uyga kirish, kichkina podval, yana kimga kerak bo'lsa. Assalomu alaykum. Yunusobod tumanidagi Islomobod mahalladagi uyimiz sotildi. Orientir Zenit zavodida. Uyimiz 6 sotuq. Sotuq 77 mingdan sotamiz. Taqozo bo'lib qolgani uchun uyimiz sotishga to'g'ri kelib qoldi. Narxini yana kelishiladi. Assalomu alaykum. Uyimiz sotilyapti. Orientir Zenit zavodi Islomobod mahalla. Ko'chadan betonga chiqib ketadigan mahalla. Uyimizning fasadi 20 ga 30. Katta огород bor. Uy 6 sotuq. Podval 2 etaj. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Podvalimiz uy itiga turibdi. Uni bemalol o'zingiz uchun to'g'irlab, tekstlar yoki yashashga o'xshaydi. O'rnatib beradi. Uyga gaz o'tgan, magistralning hammasi bor. Suv, gaz, sveti, internetlari bor. Darvozaxona. Darvozaxonaga kirishdi. To'g'rida yana uy qursali bo'ladi. Podvalga kirish uchun bemalol 4 ta 5 ta mashina sig'ib kirib keta oladi. Ko'rib turganingizdek, nari tarafga ham uy qursali bo'ladi. Xohishga gaz o'tgan. Kotelniy yoqda uy isitish bo'yicha. Uyda yana bemalol ikkita uchta joyga yana suv tashilib ketilgan bemalol ishlatishingiz uchun. Uy ichida ham katta огород bor. Har xil mevali daraxtlar ham bemalol o'zingizlarning xohishingizga qarab bu yoqni ham to'g'irlasangiz bo'ladi rekonstruksiyaga. Uy ko'rinishini bu yoqdan ko'rsatib o'taman. Bu uyga kirish, kichkina podval, yana kimga kerak bo'lsa